Qani, boshlangchi. Onangizni hurmat qiling, ko'nglida g'am bo'lmasin. Ko'nglida g'am bo'lsa ham, bir umr ko'zlari nam bo'lmasin. Labingizga qo'ndi tabassum, ayting, nega munchalar shodsiz? Yo'lda aytgan shunchaki gapdan lola kabi qizarib qopsiz. Ha. Yana ayting. Munchalar ham yiroq bo'lmasa, qo'l uzatsam yetmasa naylay? Unutmoqqa urindim qancha, ishq yarasi bitmasa naylay? Ha. Aytaver. Vafosizlar vafo sevgini qanday qilib qadriga yetsin? Qo'y, yig'lama, qaro ko'zligim, sadqai ko'z yoshlaring ketsin. Nima bo'ldi? Mayli, meni tashlab ket, tashlab, yuzlarimga boqma qayrilib, ko'zlarimni yoshlab ket, yoshlab, mayli, sendan qolay ayrilib. Faqat yillar o'tib oradan, quyilganda orzu va havas, dard yangrab eski yaradan, qalbing meni so'ramasa bas. Ha. Sevgi desani aytdimmi? Aytingchi. Sevgi desa avval bilmasdim, ishq desa hech tushunmasdim. Hayron bo'lib qolardim shunda, ajab ma'no bor ekan bunda. Ha. Bo'ldi, aytgin. Onani aytdim. Ikki quyoshni ayting. Unaqa she'r bilmayman. Dida, siz bilasizmi? Aytingchi. Aytasizmi? Lermo kishi bir narsa, lermo kishini deb aytardingizmi? Ha. Aytingiz. Holi yo'q jonimga baloliq bo'ldi, har ishnikiga ayladim xatoliq bo'ldi. O'z yerim qo'yib hind sori yuzlandim, yo rab, netayin ne yuz baloliq bo'ldi. Davron meni Bobur. o'tkazdi saru somondin, ayirdi bir yo'li xonimonidan. Goh boshimga toj, goh baloyi ta'na, nelarki boshimga kelmadi davrondan. Tezlating, bari kech bo'lib ketadi. 2 bo'lyapti. Uyimdaman. Ha? Voy, rosa ko'p she'r bilaman, esimdan Tezlating. chiqib qoldi. She'r Nima chiqarmang, oling? ayting. Ichga oling. Ichga oling. Nima bu? Bolalarga ovqat qo'ysin. Sizda bormi, Dida? Voy, Oydinga ovqat qo'yib bersin. Aytingchi siz. Ashingiz bor edi. Aytdi shekilli uni. Qolgan ekansiz. Oydin, sen aytasanmi? Yo'q. Qochinglar, qochinglar, telefon o'ynamanglar. Ayting, Dida, yana. Ana telefon o'ynab olding, ancha yaxshi bo'ldi. Boshqa yodlamaganmiz. Nima bo'luvdi? Jinni bo'lib qoladi, o'zlari. Bo'ldimi, tugadimi, aya? Esimga kelmayapti, rosa ko'p she'r bilaman. Birinchi sinfda nima qilganingizni ham aytavering. Haligi alifbeni aytib, Alifbeni endi men hech qiynalmay haligi Lenin bobo nima hamma harf va xatlarni juda yaxshi bilaman. Bering menga kitobni, darrov o'qib beraman. Yanglish qilmay, tutilmay o'zim o'qiy olaman. Lelim bobom mening bobom. Yana nima edi? Svetoforni bilardi. O'qimasdan olim, Ha? o'qimasdan olim, kitob o'qimay olim bir balo yig'mani bor. Kitob o'qigan olim, orlanib o'qimagan o'ziga zolim. Otam ham aytib yurardi she'rni. Pasha g'o'ng-g'o'ng aytardi katta. Pasha g'o'ng-g'o'ng aytadi. Ha, shuni ayting. Didam biladi, aytingchi. Ayting. Pasha g'o'ng-g'o'ng aytingchi. O'zi aytardi-yu. Pasha g'o'ng-g'o'ng aytadi. Nima? Marg'ilonga yetadi. Marg'ilon Achchiq. achchiq olma ekadi, achchiq olma pishibdi, tor ko'chaga tushibdi, tor ko'changiz tor ekan, yo'lda boz boz u boshqa xotini shoy ko'ylakka zor ekan. O'sha.